Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga! Bilasizlar, hozir dollar kursi juda ham yuqori va siz qanday qilib Rossiyadan O'zbekistonga arzon kursda dollar yuborsam deb o'ylab o'tiribsizmi? Unda sizga Yubor ilovasini tavsiya beraman. Yubor ilovasida eng arzon kurs va hatto Uzcard, Humo kartalariga pul o'tkazib berishingiz mumkin. Yubor ilovasini Play Market yo App Store'dan yuklab oling va eng arzon kurslarda uydagilaringizga dollar yuboring. Kunning muhim va dolzarb yangiliklari bilan dunyo yangiliklari o'z ishini boshladi. Tramp Putin urushni to'xtatishga rozi bo'lmasa, qanday chora ko'rishini aytdi. Tolibon AQSh qurollarini qaytarishdan bosh tortdi. Xavfsizlik kafolati bo'lmasa, Putin 10 barobar kuchli armiya bilan qaytadi – Zelenskiy. Yer yuzida halokatli megazilzila kutilmoqda. Nima uchun AQSh Yevropadan boyroq? Baydenning qarori bir hafta ham yashamadi, Tramp uni bekor qildi. Tramp Putin urushni to'xtatishga rozi bo'lmasa, qanday chora ko'rishini aytdi. AQSh prezidenti Donald Tramp rossiyalik hamkasbi Vladimir Putin Ukrainadagi urushni tugatish bo'yicha muzokaralardan bosh tortsa, qanday chora ko'rishini aytdi. Tramp 20-yanvar kuni prezidentlik lavozimiga kirishdi. U Ukrainadagi urushni inauguratsiyadan keyin 24 soat ichida tugatishga va'da bergandi. Biroq mazkur va'dasi ustidan chiqmadi. Endilikda siyosatchi agar Putin urushni to'xtatishga ko'nmasa, ehtimol Rossiyaga qarshi yangi sanksiyalar joriy qilishi aytilmoqda. Tramp Rossiya va Ukraina prezidentlari bilan ular xohlagan vaqtda uchrashishga tayyorligini ta'kidladi. Bundan tashqari, u Ukrainadagi urush qurbonlarining rasmiy sonini shubha ostiga qo'ydi. Tramp urush allaqachon millionlab odamlarning hayotiga zomin bo'lganini ta'kidladi. Amerika prezidentining hisob-kitoblariga ko'ra, Moskva 800 mingga yaqin, Kiyev esa 600 dan 700 minggacha odamini yo'qotdi. Tramp shuningdek, AQSh Ukrainaga yordam berish masalasida NATOning boshqa mamlakatlariga nisbatan nomutanosib yuqori moliyaviy yukni ko'tarayotganini yana tanqid qildi. U alyans davlatlarini mudofaa xarajatlarini yalpi ichki mahsulotning 5 foizigacha oshirishga chaqirdi. Tolibon AQSh qurollarini qaytarishdan bosh tortdi. Tolibon harakati AQSh prezidenti Donald Trampning Amerika qurol-yarog'i va texnikasini qaytarish taklifini rad etdi. Bu haqda manbalarga tayanib Bloomberg xabar berdi. 19-yanvar kuni Tramp agar Afg'oniston 2021-yilda Amerika qo'shinlari u yerda qoldirgan qurol-yarog' va uskunalarni qaytarmasa, Qobulga moliyaviy yordamni to'xtatish bilan tahdid qilgandi. Tolibon qiymati 7 milliard dollardan ortiq qurol-yarog' va texnikalarni o'zlashtirgan. Ammo Oq uy Milliy xavfsizlik kengashi matbuot kotibi Kirbi Tolibonga katta miqdorda qurol qoldirgani haqiqatga to'g'ri kelmasligi va bu bema'ni da'vo ekanini bildirgan. Tolibon a'zolari Vashington ularga IShIDga qarshi kurashish uchun zamonaviy qurol-yarog' berishi kerak deb hisoblaydi. Amerikaliklar chiqib ketganidan keyin Afg'onistonda hokimiyatni Tolibon egallab oldi. Bayden ularning hokimiyatini tan olishdan bosh tortdi. AQSh va uning ittifoqchilari Tolibondan inson huquqlari va mintaqada terroristik guruhlarning tarqalishi bilan bog'liq muammolarni hal etishni talab qildi. Tramp Amerika qo'shinlarining Afg'onistondan olib chiqilishini tarixdagi eng sharmandali voqea deb atadi. Xavfsizlik kafolati bo'lmasa, Putin 10 barobar kuchli armiya bilan qaytadi – Zelenskiy. Ukraina rahbari Rossiya, AQSh va Yevropa 2022-yil boshida qanday pozitsiyada bo'lganini, hozir esa qanday pozitsiyada ekanini hamma tushunishi kerakligini ta'kidladi. Agar Ukraina kuchli xavfsizlik kafolatlarini olmasa, Rossiya prezidenti Putin 10 barobar kuchliroq armiya bilan qaytadi. Bu haqda Ukraina prezidenti Zelenskiy Jahon iqtisodiy forumidagi nutqida ishonch bildirdi, deb yozdi Union. Davlat rahbari Ukraina, Rossiya, AQSh va Yevropa 2022-yil boshida qanday pozitsiyada bo'lganini, hozir esa qanday pozitsiyada ekanini hamma tushunishi kerakligini ta'kidladi. Uning fikricha, ushbu texnik ma'lumotlar Ukraina oladigan yordamning ta'siri va qanday xavflar mavjudligini tushunish uchun muhimdir. Agar 2022-yilda Rossiyaning keng ko'lamli bosqinini eslasak, rus qo'shini 200 ming atrofida bo'lganini aniq bilishimiz mumkin. Bugungi kunda Ukraina hududida 608 ming rus askari bor. Ya'ni bu guruh bizga 2022-yil boshida yuborilganidan 3 barobar ko'p. Shuning uchun yetarlicha yordam borligini aytganda, o'sha paytdagi va hozir nima bo'layotganini solishtiring, dedi Zelenskiy. Uning qo'shimcha qilishicha, bosqinning boshida AQSh yordami Ukrainaga berilgan barcha yordamning qariyb 90 foizini tashkil qilgan. Bugun jang maydonidagi Ukraina qo'shinlari yordamning qariyb 40 foizini Ukraina zavodlaridan, 40 foizini AQShdan va 30 foizini Yevropadan olmoqda. Zelenskiy Ukraina mahalliy ishlab chiqarishining sezilarli o'sishi hamda Yevropa va Qo'shma Shtatlardagi ishlab chiqarishning o'sishi evaziga o'zini ushlab turganini kerakligini ta'kidladi. Ammo bu yetarli emas, chunki biz bir necha barobar o'sdik, Yevropa esa bunday o'smadi, dedi u. Ukraina prezidenti mamlakat yordamisiz qanday bardosh berishini va Rossiya prezidenti bunda nima qilishini tushunishi kerak. Agar aniq kuchli xavfsizlik kafolatlari bo'lmasa, u nima qilishi mumkin? U ishlab chiqarishda ham ko'p marta o'sgan. Bugungi kunda uning harbiy sohada 30 dan ortiq zavodi bor. Yevropada 45 ta va u Yevropadan deyarli 2 barobar ko'p ishlab chiqaradi. Ya'ni tushunasiz, u hamma narsani bunga investitsiya qiladi va Yevropa kam sarmoya kiritadi. Va sizda kuchli xavfsizlik kafolatlari bo'lmasa, hajmlar kamayadi. Biz faqat o'zimizga va Yevropaga tayanishga majbur bo'lamiz va bu yetarli emas. Bu Yevropa va Qo'shma Shtatlar ittifoqida bo'lishi uchun zarur, dedi Zelenskiy. Uning fikricha, Putinning keyingi talablari Boltiqbo'yi davlatlarining NATOdan chiqishi bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Agar Putin qaytib kelsa, u 2022-yil boshidagi guruhdan 10 barobar ko'p armiya bilan qaytadi. Chunki u allaqachon deyarli 4,5 barobar ko'p va bu guruh bilan qaytib kelganida nima uchun qaytadi? Bir paytlar Sovet ittifoqida bo'lgan barcha mamlakatlarni to'liq bosib olish uchun va bizning Qrim bilan qilgan ishini qiladi, dedi Zelenskiy. Yer yuzida halokatli megazilzila kutilmoqda. Unda qurbonlar soni 320 mingdan oshishi mumkin. Geologlar va seysmologlarning taxminiga ko'ra, keyingi eng katta zilzila yaqin 10 yilliklarda sodir bo'lishi mumkin. Geologlar va seysmologlar yaqin 30 yil ichida yer yuzida halokatli megazilzila sodir bo'lishi ehtimolini 80% deb baholamoqda. Bu zilzila Yaponiyaning eng katta oroli Xonsu janubidan o'tuvchi 900 km uzunlikdagi Nankay jarligida yuz berishi mumkin. Ilmiy ma'lumotlarga ko'ra, bu hududda 79 yil avval 8,1 magnitudali zilzila sodir bo'lgan va bu tabiiy ofat katta talofatlarga olib kelgan edi. Nankay jarligi Yevrosiyo va Filippin tektonik plitalarining to'qnashgan hududi bo'lib, seysmik faollikning markaziy nuqtasi hisoblanadi. Bu yerda plitalarning bir-biriga botishi natijasida ulkan miqdordagi energiya ajralib chiqadi. Olimlar ta'kidlashicha, ushbu hududda sodir bo'lishi kutilayotgan mega zilzila oldingi ofatlardan ham kattaroq talofat keltirishi mumkin. Eslatib o'tamiz, 1946-yilgi zilzilada 1362 kishi halok bo'lgan, 36 mingdan ortiq uy vayron bo'lgan va sunamilar 6 metrgacha balandlikka yetgan edi. Nankay jarligidagi ehtimoliy zilzilaning kuchi 2011-yildagi Buyuk Sharqiy Yaponiya zilzilasidan ham kattaroq bo'lishi, qurbonlar soni esa 320 mingdan oshishi mumkinligi taxmin qilinmoqda. Yapon hukumatining fikricha, ushbu jarayonga qarshi kurash strategiyasi milliy xavfsizlikning asosiy yo'nalishlaridan biri bo'lib qolmoqda. Mutaxassislar ushbu hududdagi zilzilalar statistik jihatdan har 90-150 yilda sodir bo'lishini aytmoqda. Biroq zamonaviy texnologiyalar va kuzatuvlarga qaramay, zilzila vaqtini oldindan aniq aytish haligacha mushkul vazifa bo'lib qolmoqda. Nima uchun AQSh Yevropadan boyroq? 2008-yilda AQSh va Yevrozona yaym darajalari bo'yicha deyarli tenglashgan edi. Yevro ittifoqiga a'zo 27 ta davlatning umumiy boyligi 14,2 trillion dollarni, Amerikaniki esa 14,8 trillion dollarni tashkil etgan. Oradan 17 yil o'tgach, Yevrozona yalpi ichki mahsulotlari 15 trillion dollardan ziyodni tashkil etayotgan bo'lsa, AQShniki 26,9 trillion dollargacha oshdi. Natijada yaym o'rtasidagi tafovut rekord darajadagi 80% ga yetdi. AQShda aholi jon boshiga to'g'ri keladigan yaym ham Lyuksemburg va Irlandiyadan tashqari Yevropa ittifoqidagi barcha davlatlar ko'rsatkichidan oshiq. 2024-yilda AQShda aholi jon boshiga yaym ko'rsatkichi 80,23 yevroni tashkil etgan. Bu Yevropa ittifoqidagi o'rtacha ko'rsatkichdan qariyb 2 barobarga ko'p. Agar Yevropa davlatlari AQSh shtatlari bilan taqqoslansa, qiziq jihatlar yuzaga keladi. AQShning eng qashshoq shtati Mississipida aholi jon boshiga to'g'ri keladigan yaym Yevropaning 5 ta yetakchi iqtisodiyotinikidan yuqori. Bundan faqat Germaniya istisno. Ammo Mississippi 1600 dollarlik farq bilan GFRga jiddiy raqobat tug'diradi. E'tiborli jihati, hatto Buyuk Britaniya AQSh shtati bo'lganida 50 ta shtat orasida 49-o'rinni egallagan bo'lardi. Baydenning qarori bir hafta ham yashamadi. Tramp uni bekor qildi. AQSh prezidenti Donald Tramp inauguratsiyadan so'ng darhol Kubani terrorizmga homiylik qiluvchi davlatlar ro'yxatiga qaytardi. Bu haqda Oq uy xabar berdi. Bir hafta oldin sobiq prezident Jo Bayden Kubani ushbu ro'yxatdan olib tashlagandi. Trampning Kubaga nisbatan harakatlari kutilgan edi. Politico nashrining yozishicha, yangi ma'muriyatning ushbu qarori Trampning birinchi prezidentlik muddatiga xos bo'lgan dushmanlik pozitsiyasi qaytganini ko'rsatadi. Shuningdek, Washington Trampning birinchi prezidentlik davrida yaratilgan cheklangan tashkilotlar ro'yxatini tiklagani xabar qilingan. U yerga kiritilgan etilgan kubalik kompaniyalarning aksariyati mamlakat hukumati bilan aloqasi bor. AQSh qonunchiligiga ko'ra, ularning ma'lum moliyaviy operatsiyalar bilan shug'ullanishi taqiqlangan. Kuba prezidenti Migel Dias-Kanel AQSh rahbarining bu harakatini takabburlik va haqiqatni mensimaslik deb atadi va xalqimizning qonuniy va ezgu maqsadi g'alaba qozonadi va biz yana muvaffaqiyatga erishamiz, dedi. 14 yanvar kuni Oq uyni tark etishidan oldin AQShning sobiq prezidenti Bayden Kubani terrorizmni qo'llab-quvvatlovchi davlatlar ro'yxatidan chiqarib tashlagandi va o'z bayonotida mamlakatda hukumat so'nggi 6 oy davomida terrorizmni qo'llab-quvvatlayotgani kuzatilmaganini ta'kidlagandi. Vatikan yordami bilan kelishuvga erishildi. Kuba tomoni bunga javoban 553 nafar siyosiy mahbusni ozod qilishga va'da berdi. Ushbu ro'yxatdagi davlatlar AQShdan iqtisodiy yordam va qurol-yarog' yetkazib olish huquqiga ega emas. Ro'yxatda Eron, Suriya va Shimoliy Koreya ham bor. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Dunyo yangiliklaridan uzoqlashmang.